Hurmatli do'stlar, mana ko'rib turganinglardek, Halimjon Turg'unov pasportlarini nomlariga moshina o'tkazildi. Так что mana buni ushlang. Moshina bugundan boshlab sizniki, mana bu yangi iPhone 17 Pro Max ham sizniki. Qani, ketdik, bolalar. Boshqa, boshqa. Rahmat, rahmat. Tabriklaymiz. Yangi Iloyim. moshina muborak bo'lsin. Qanday yutdingiz? Nima shartini bajardingiz, gapiring. O'sha siz aytgan hamma shartlarni bajardim. Подписаться bo'lish kerak bo'lgan jihatlariga hammasiga okey Aktiv qilib. bo'ldingizmi, Ha. do'stlarni Har kuni, belgiladingizmi? masalan, kecha ertalabdan kechgacha har soatda kirib, tekshirib turibman yana. Bosib, bosib. Hammasiga ha. bo'ldingizmi, yo'qmi, Ha, tekshirdingiz. hammasiga bo'ldimi, yo'qmi? Chiqilgan narsalar unga jo'nat, bunga jo'nat, o'rtoqlarimga, tanishlarimga tashlayverdim. Ha. Yutdik. Qiziq. Nomingizdami mashina? Nomimda, Xudo Bo'ldimi? xohlasa, Xudodan nasib. Tabriklayman. Birinchi mashinamiz g'olibimiz Qo'qonga yo'l oladilar, Xudo xohlasa. Bitta haydab chiqib keting shu yerdan shu joyga. Sizlar esa shartlarni bajaringlar. Chunki hali 4 ta iPhone 17 Pro Max va 4 ta Cobalt sizlarni kutyapti. Grantimizdan muammoyimiz yo'q. Просто eng haqdor, eng muhtoj, eng zarur krediti yonayotgan yoki bir kasali bor yoki bir muammosi bor, tashvish bor odamga yutsin dedim. Mana akamiz, Xudo xohlasa, o'zlari usta ekanlar. Mana birinchi g'olibimiz joyiga ketdi. Keyingilari ham joyiga ketsin. Sizlar gazni bosaveringlar, siz haydang. Kalti qani, haydash bilasizmi o'zi? Yo bismillah, Alloh. O, muborak bo'lsin. Shiqir, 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 shiqir qilishlari boshqacha-yu buni. Voy, asa. Mana shu Qaysi tarafda? tomondan ichga to'g'ri. O, nittanmi? Ha, bo'laveradi, bunaqasiga ham, bunaqasiga ham, bunaqasiga. Ketdik, haydang. Zavod bo'lar ekanmi? Voy, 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 asa, asa. Zavod bo'lar ekanmi? Beraman, beraman. Qani, chaloringlar. Ketdik. Haydang. Bosh homiy Milliy avto. Milliy avtoda faqat insonlar xursand bo'lib ketishadi. Ha, bosavering. Milliy avto bosh homiy. Birinchi mashinamiz Qo'qonga. Qani ko'ramiz keyingilarini qaysi viloyatlar shartlarni bajaringlar. Hamma homiylarga obuna bo'linglar. Ekranda ko'rsatib qo'yganmiz. Maksimum do'stlarni belgilang, maksimum like bosing, maksimum hamma do'stlarga jo'natib qo'yinglar. Telegram ham esdan chiqmasin. Telegramga Xudo xohlasa alohida zo'r sovg'a o'ynaymiz. Qani ketdik, do'stlar.